Narsa qilish qiladi. Lekin man bir marta Sardorni boshiga bordim. Boshiga man Sardorni oldiga borib, man donatlarimni to'rtta beshtasini yo'qotish qildim deb, man bu yerga balkonga aytish qildim. Aniq. Man bu yerga balkonga aytish qildim. Да. Erkak bo'lsang, non tuzni hurmat qilsang, hech kimni yomonlama. Ey, man non tuz borku, ey, Xudoga behisob shukur. To ana shu yergacha onasini ko'tiga siskayman. Bir so'mni, ana shu ведущий larni bir so'mini man yeyish qilgan bacha emasman. Man bu yerga Ali uchun, Alini hurmati uchun man bo'lish qilgan. Man Ali Banatni hurmati uchun bo'lish qilgan u yerga. Ali Banat bu yerga deyish qilganki, manga xotin quli bo'lish qilma, jo'ra, bu yerga kel, bitta biletingni olish qilamiz, dovdasga qilamiz. Man sanga bo'lku респект. San non namak berish qilding dovdaskaga. Gapi ko'r berish qilding. Sanga asku bas. Hali ochiladi, hali ochiladi kitoblar. Lekin mana bu yerga 7000 ta odamni oldiga sani ukangni, mana bu bitta shogirdchangni зачморить qildi, o'zi uchun bildi. Xalq o'zi uchun bildi. Sardor, boshqa gap so'z kerak emas. Bilgan biladi. Bakal urishtirib eshitding, ko'zim bilan ko'rdim. Lan bosib qo'yinglar, Dinani chiqarib yuboryapti. Bosib qo'yinglar, Zikika. Bu ish yaxshi ish emas. O'yin. Bu yerga borki, orqasidan yomon, orqasidan yomon. Man ko'tni ochsam, gapi ko'p дохуя bo'ladi. Man mana bilamanku, gapi ko'p дохуя bo'ladi. Chunki man o'zim ko'r ko'zim bilan ko'rish qildimmi? Chegara aka, нормально. Bartaraf qilish qilmaydi. Mana bu ko'z ko'zim bilan ko'rish qildim. Mana bu язык. Заправка bo'ladimi? Man o'zim uchun bildim. O'zim uchun bildim man. To'ylar muborak. Bildim. Hammasi респект, gap yo'q. Manga deyish qiladi-kuki, bitta katta клуб ga bitta dovdan. Hammalay. Go'shkasimi? Yakta круг и kalomba gaybu kungu dovdaska medoni. Yakta kusta dida asku полный апариму bromadi. Yakta kustadi kompot shuda полный апариму broma. O'rayam Alibanata. Ты заряжай, то есть я не боюсь. Ichyapti-ku, может, ertaga. Hikmatjon, joning sog' bo'lsin, og'ayni. Famsimi o'rnaki manina kusi asku jeg'zagi kusash dani imba go'yi. Sunnatjon, bizda Kusi jeg'zagi dani imba go'yi. Xalq o'zi uchun bildi. Kim qanaqa. Yomon. Man borku non namak qayerga non namak yeyish qilsaman bu yerga, mana bu yerga ko'timni artish qilmayman. Chunki Sunnatjon, gapirding, men eshitdim o'zim qulog'im bilan. Gapirmasam it bo'lay, agar tuhmat qilgan bo'lsam it bo'lay, Sunnat. Men gapirdim, men eshitdim qulog'im bilan. Men qulog'im bilan efiringda eshitdim. Zik bilan ekanlaring, rosa yomonlarlaring, yosa gapirdilaring. To'g'ri kelmaydi. Bir dasturxonda o'tirib turib gapirmanglar, noto'g'ri narsa. O'ta noto'g'ri narsa. U тем более erkaksan, тем более мужик san, тем более ayolni yomon Man ko'tbachcha emasman. Man ko'tbachcha galimi bachcha emasman. San o'zing uchun bil, tamom. O'zing uchun bil, tamom. Hammasi чётко. Нахуй kerak bu kus. Уже tamom. Sani ukangni, mana bu shogirdingni полный пиздец qilib tashladi u. Mayli, men o'zimga уверен man. Nima deb gapirsa ham o'zimga to'g'riman. Tamom. Men o'zimga to'g'riman. Gapiraversin. Tamom. Gapiraversin. Man sanga лишний Gapiraversin, tamom. Man sanga лишний gapirganim yo'q. 100% gapiraversin. Men Man sanga лишний mushuk bo'laman. Men o'zimga to'g'ri bo'laman. Men o'zimga достойный bo'laman. Tamom. Man sanga лишний gapirganim yo'qmi? Sunnatjon, bitta dasturxonda o'tirdinglarmi? Hammalaring bir-birlaringga Man yomonlar. sanga лишний gapirganim yo'qmi, jo'ra? Menga emas, og'a, menga emas, tushunmaysiz. Denaga gupsi, denaga, denaba. Dinaga boshqaga ham, dina mayli, boshqaga ham. Dinani og'ziga sikayman, dinani man og'ziga sikdim, keyin sanga bordi, sani aktiving zo'r, san unga aktiv berish qilding, endi sani ko'tingga sikadi, Sardor. San ikkita uchta kuslarni mana bunaqa aktivni zo'r qilib asku, пиздец qilib, Aktivim, нахуй deyish meni qilib. boshqa, meni rizqim Allohdan, men hech Ana kimga shunday должен deysan emas. san. San shunday deysan. San bitta dinani emas, nonoshni ham shunaqa qilding. Mana bu ikkinchi dina. Bu kuslar sani ana shunaqa qilib ko'tingga sikadi. Kus erkakni ham erkak qilgan kus, erkakni ham nomard qilgan bu kus. San bilan o'yin qildi, aktivi чётко bo'ldi. Agar sani o'zi yoningdan yo'q bo'ladi, sandan uzoq bo'ladi-ku, uni aktivi yo'q bo'ladi. San mana bu asku mazgingni borku, ozgina asku filtr qil. Ozgina mana bu mazgingni filtr qil. San просто родной san. San просто O'zbekistondan borku, mana bu g'iybatdan chiqib ketgan bachasan. O'zingni o'zing borku, mana bu asku думка ngni borku чётко qil. Чётко qil. Man sanga asku, man yana aytish qilyapman. Sanga респект. Lekin qushlarga borku, aktiv berib, ko'tingga sikyapti bu qushlar. Ko'tingga ertaga ochish qiladi, tomosha qil. Ertaga bu ochish qiladi ko'tingni. Tomosha qil. Mana bu asku ko'tingga sizga 200 dollarmi, 300 dollarmi bitta biletini olib ber. Qano baxudo de. Din нахуй, tamom. U o'zini волна si bilan, san o'zingni волна ng bilan. Boshqa gap yo'q san. Ko'timni ochayotgan, meni тема qilayotgan, meni hech narsam yo'q. Men noto'g'ri gapiryaptimi? Bo'ldi. Tamom deyman. Tamom. Men gap qo'ymayman chiqib olib. Va, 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 va Man qilmayman. sanga yana aytish qilyapman san. Mana bu yoqda nima bo'lganini sizlardan yaxshi men bilaman. Men трезвый edim. Men ichganim yo'q. Sanga Men трезвый edim. Sizlarni hamma yegan po'qlaringni bilaman. Men lekin Mana gapirmayman. трезвый edim. Tamom, yopildi shu Трезвый edim sanga. Mana Yo'q. трезвый edim. Man ichish qilganim yo'q. Joning sog' bo'lsin. Ichish qilganim yo'q. Shundan Hay Sardor. Просто ertaga запись chiqib qolsa, ertaga uyalib qolma, joning sog' bo'lsin. Давай. Gap yo'q, gap yo'q, базара ноль. Базара ноль, базара ноль. Man lekin mard bacha. Chunki man bu go'shku Nozi. Mani otam aytish qilganki, man bu go'shku, mani otam aytish qilganki, o'ta yamoncha san o'lsang ham shu o'yinga o'lish qil. Mana bu TikTok ведущий larni ichiga ko'z bo'lib Ты заряжай, то Muhabbat, romantika, просто так sizlar maza qilishlaring uchun kontent chiqardim xolos. Meni ishim shu. Ularni ishi g'iybat bo'lsa, meniki ijod. Men ijod qilaman. Bu ket bor paytida aytolmaydi. Bu militsiyaga beradi-da. Unaqa desa. Buni ketishini kutib turibdilar. Bu ketgandan keyin chiqadi yangiliklar. Ha. Otash, ha, o'sha qilyapti, o'sha qilyapti Baxtiyorov, bilaman, o'sha Otajon qilyapti. Hamma narsa urushni Mana qo'tqoq chiqdi, bu Otajon chiqdi, bu semiz chiqdi. to'nka. Qo'toq edi, dori chekdi, aroq ichdi, kerak hali ular gapiradi, bu ham hamma bir-birisini gapiradi. Hali bu yerda voy, Otajon voy. semiz to'nka qilyapti hamma narsani. Otajon efirda shunaqa dedimi? Hamma narsani qilib yurgan Otajon videoga olib, qayerda video bo'lsa o'sha yerda yurib, qayerda bo'lsa xotinga o'xshab o'sha qilib yurgan hamma narsani. Yo'q Aktiv videoni bor uchun. qilib. Aktiv uchun. Aktiv Ayi. uchun, ha. Aktiv, Ha. aktiv, donat, pul, Dina soqqa uchun. yig'lama, похуй. Keladi. Men shunday bo'laman. Qilaversin, g'izikni efiridan, boshqani efiridan. Men o'zi bularga давно aytgan edim. Qozonga yaqin yursang, qorasi yo'qadi. Men давно aytgan edim. Qora ko'rolmayotgan odam. Mana shu o'ta yomon nollik kelib turib, hozir Dinani yomonlashdimi? O'ta yomon Dubayga kelgan payti 7 kunmi, 5 kunmi har kuni o'ta yomonni ustidan kuldi. Sen dedi, onangni sizga oyog'ingni qara dedi. Seni dedi, Dubayga kiyib borgan kiyimingni qara dedi. Bu kim yaxshi, kim yomon bilmaydi. Uzoq yurish kerak bulardan. Bulardan uzoq yurish kerak. Zik kimga yaqin yursang hayotda ham. Ko'tga yaqin yursang ko't bo'lasan. Narkomanga yaqin yursang narkoman bo'lasan. Kambag'alga yaqin yursang kambag'al bo'lasan. Boyga yaqin yursang boy bo'lasan. G'iybatchini tomosha qilsang g'iybatchi bo'lasan. Нормальный odam tomosha qilsang нормальный odam bo'lasan. Zo'r odamni tomosha qilsang undan ham zo'r bo'lasan. Bularga yaqinlashish kerak emas. Bo'lmaydi. Bularga yaqinlashish вообще bo'lmaydi. Shuning uchun kallani joyiga qo'yib olinglar. Yaxshi narsa emas u. Men TikTokda jinni deb o'ylashinglar mumkin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Xudoga shukur. Tuzukmi? Tug'ilgan kunlar yaxshi o'tkaza oldingizmi? Bo'ladi. Ha, yaxshi-da. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat, o'tiribman. Ishlaringiz zo'r, katta qiz bo'lyapsiz. Tatuirovkalarni yopib oling, meni oldimda kapalakchalar bilan o'tirmang. Tuzukmisiz? Kiyikcha bo'ldingizmi? Kiyikcha. Yangi yil kelyapti. O, sinovim govdim, sinovim govdim. И вас тоже. Восточный. Bu yil bo'lmasa keyingi, xudo xohlasa, shu yerda bo'lasiz. Yangi yilda. Alloh aytgani, Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, Alloh nima desa, Xudo xohlasa. Nima qilyapsiz? Yarim kechasi uxlab. Ha? O'tiribman. Ay, tashavat ulaymi? Ya ulamas kelsin. O'tiribman. Shartdan battle o'ynaymizmi? Faqat shart qilamanmi? Balki yutib ham olishim mumkin. Sizga qarshi urushmaydi-yu, Sardor aka. Нормальный поняткasi bor odam, достойный odam, kallasi miyasi bor odam bularni gapiga uchmaydi. Biz unaqa mayda, past, bessagon odamlar bilan olishmaymiz. Biz unday odam emasmiz. Bizga kerak emas g'iybatchilar. Shartda o'ynayotgan kim bo'lsa, ular bo'lmasam 3ta 3ta bitta o'ynayman. Xo'p. 3taga bitta. Tamom. Ay o'tiribdi, yo ay bo'ldi, ulandi. Keyin Sanoshka bor ekan, Sanoshka o'ynayapti. Zoh anaqa zeklar bilan. Hech kim yo'q ekan. Sardor aka, sizda hech kim yo'q? Men hech kimga tashlamayman. Menga tashlasa ulashim mumkin. Men tashlamayman. Diana ulayin degandi. Qilib ko'raymi, yozaymi, kesinmi? Kesin boy. O'ynaymiz. Hozir to'xtang, Dianaga yozay. O'rtoqlar, Dianaga поделиться qilinglar efirda, Sardor aka efirda deylar. Kesin shartdan bir o'yin qilaylik, onasi kim bela ochilsin. Xo'p, hozir. Chaqir, liboy kelsin, o'ynayveramiz. Sollas sol ketdik. Voy canım. Voy billah. Kecha aka, mani o'ylaymanki, Zek aka eng shinam, eng chiroyli tug'ilgan kun mani tug'ilgan kunim bo'ldi o'ylayman. Ha, bobo? Ha, uni u nima sanki zo'qimni yo. Ani nima sikmoqchi bo'ldi-da Dinani o'sha. To'shakka tortmoqchi bo'ldi boyagi cho'chqa. Ha, endi aytadi. Dina ham aytmay turibdi ko'p narsani. Like bosinglar bo'ldi, like bosinglar. Mayda bo'ldi, like bosilmabdi. Otajon, otajonmi? Nima desa desin. Вообще настроение tushirma. Siktirsin нахуй. Ay, endi unaqa deganim yo'q. Motivatsiya qara. Dina, man sani bilaman jonim, san hech kimga sen оправдать qilishing kerak emas. Ichganda hozir Dina ham. Siz Hali yaqinda ertaga ertadan boshlanadi aeroportda. Aj Jalajdaniga o'tgandan keyin boshlanadi yangi. Hozir menga qaraydi, hozir bu Dina nimaga yig'layapti? Xafa emas bu. Sardorga xafa emas Dina. Ukalar anaqa qilganiga asabiylashyapti-da, bo'ldi. Tema yig'ishtiringlar. Opa, men polniy Nima bo'lgan hozir ukasi? Ey, Aka deyapti olim. Mana bu go'stiga ko'targan bolasi aka men polni efirda o'tiramasizlar deydi. Qizlarga aytyapti. Skillatdalar. Aka deyapti. Aka opa deyapti. Kimni ko'tarib olganini ham bilmaydi o'zi. Donator deb o'ylayapti buni. Dina, kerak emas. Asabingni buzma, kerak emas. Asabiy yolg'on gapiryapti-da. Bilaman. Hozir men bilmayman bular temasi nima bo'lgan. Menga ovqat olib Voy, to'rtoqlar. Bular temasi nima bo'lgan bilmayman lekin. Dinani ham bilmayman. Kulib yashaydi faqat. Yig'lamang, yig'lamang, Dina. Urushtiryapti-da, просто.